Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kompyuter soatxonligini Word darsini o'rganishda davom etamiz. Demak, bugungi darsda Wordga kirib olamiz. Bugungi darsda Wordda ro'yxatlar bilan ishlashni o'rganamiz. Ro'yxatlar bilan ishlaymiz. Demak, o'zi bilsangiz, agar ro'yxatlar ikki xil bo'ladi. Birinchisi keladi. Ro'yxatlar. Demak, ro'yxatlar ikki xil bo'ladi. Shriftlarni to'g'rilab olamiz. Birinchisi tartiblangan, tartiblangan ro'yxatlar. İkincisi tartiblanmagan ro'yxatlar. Xo'p, ro'yxat. Mayli, shu xil qilamiz, ro'yxat. Xat yozmaylik. Xo'p, endi bir boshdan tushuntiraman. Tartiblangan ro'yxatlar nima desak? Masalan, biz maktabda o'qigan bo'lsak, maktabda o'quvchilar ro'yxati bo'ladi. Jurnalda yozilgan bo'ladi yoki universitetda o'qisak ham jurnalda talabalar ro'yxati bo'lishi mumkin. Ular raqamlar bilan tartiblangan, masalan, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi raqamlar bilan bo'lishi mumkin yoki alifbo tartibida tartiblangan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa rim raqamlari bilan tartiblangan bo'lishi mumkin. Shu kabi ro'yxatlar tartiblangan ro'yxatlar deyiladi. Kelinglar, misol uchun kurslar ro'yxati deymiz. Yoki bo'lmasa kelinglar, masalan, o'quvchilar ro'yxati. O'quvchilar ro'yxati deymizda ro'yxat yozib ketamiz. Masalan, Anwar Rahmatullayev. Masalan, Allah Murodova Nigora, misol uchun. Nigora Berdiyeva Mahbuba, misol uchun. Turtaliyev Ahrom Sherg'oziyev Afruz. Salçın. Toshmurodov. Orif. Oy Nazarov. Ortiq. Vaha kazı. Shunaqa ro'yxat yozib oldik. Endi bularni tartiblangan ro'yxatga keltirmoqchi bo'lsak, tartiblangan ro'yxatga keltirmoqchi bo'lsak, shuni belgilaymiz. Sak, kelinglar, mana bu yerda familiya birinchi ketyapti, hammasi familiya. Xo'p, endi shuni belgilaymizda, mana bu yerda abzas degan bo'limda mana bu yerda 1 2 3 turib, shuni ichiga kiramiz va mana xohlaganimiz tanlasak bo'ladi. Misol uchun, oddiy tartib raqamlari bilan. Mana shu, demak, tartiblangan ro'yxatlar hisoblanadi. Tartiblanmagan ro'yxatlar qanaqa bo'ladi desangiz, tartiblanmagan ro'yxatlar, misol uchun, kelinglar, qanaqadir qilamiz. Kurslar ro'yxati, kurslar ro'yxati. Ro'yxati. Deymizda buni tartiblanmagan ro'yxat qilamiz. Masalan, qanaqa kurslar bor? Bizda kompyuter savodxonligi kursi bor. Masalan, grafik dizayn, veb dasturlash. SMM mobilografiya. Mobilografiya degan kurs bor, misol uchun. 3D. 3D modellashtirish. Modellashtirish kurslari bor. Va hokazo. Mana bularni endi belgilab olamizda 1 2 3 emas, mana bu yerdagi nuqta nuqta turibdi, o'shanga kiramiz va xohlaganimizni qo'ysak bo'ladi bu yerda. Endi rasmiyroq bo'lishi uchun nuqta qo'yib qo'yamiz. Demak, pastdagisi tartiblanmagan ro'yxatlar, bunisi esa tepadagisi tartiblangan ro'yxatlar. Tartiblangan ro'yxatlar, masalan, raqamlar bilan tartiblandi, bu esa shunchaki nuqta qo'yib chiqildi. Ikkalasi ham ro'yxatlar hisoblanadi. Endi yani yana bitta fishka o'rgataman. Masalan, maktabda
yoki o'qish joylarida o'quvchilar ro'yxati alifbo tartibida ketgan bo'ladi. Demak, A familiya bilan boshlanadigan, A harfi bilan boshlanadigan familiya birinchi turadi, keyin B, keyin C, D, oxiri. Oxir demak, o'sha alifbo oxiri harfi Ш, Ч shu kabi turadi. Keldim mana bu yerga masalan Chorshayev. O'rtaga qo'shaylik, mayli. Chorshayev Azamat. Mana. O'rtaga qo'shdim mana. R harfidan boshlanib, B bilan tugadi bizda. Endi buni qanday qilib alifbo tartibida tartiblasak bo'ladi desangiz, o'zimiz alifboga qarab birinchi A, A larni birinchi qo'yib, keyin B larni qo'ysak ham bo'ladi, lekin u ko'p vaqt oladi. Kompyuter bizning ishimizni yengil qilish uchun o'ylab topilgan. Kompyuter shunaqa funksiyasi bor. Bitta tugma bilan, demak, bizaga alifbo tartibida tartiblab beradi. Bu qanday desangiz, shuni belgilab olamiz. Mana shu главный bo'limda A pastki strelka, ya turibdi, A ya pastki strelka. Shu tugmani bosib turib, enter tugmasini bitta bossak, mana A, A, B, C, R, H, Ş, T, T. O'zi demak, mana bu Ç harfi endi lotin alifbosida yo'q-ku, mana o'shaning uchun ham ingliz tili alifbosida, shuning uchun ham C deb o'ylab uchinchi qo'ydi. Aslida bu bizda zamonaviy bo'yicha oxir turish kerak edi. Mana shunaqa qilib, demak, alifbo tartibida tartiblab olish mumkin ro'yxatni. Bugungi darsda mana shularni o'rgatmoqchi edim. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi darsda ko'rishguncha.